Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib borasiz. Do'stlar, bugungi videomizda sog'liq qo'ylarni boqish hamda ulardan daromad qilishni obzorni qilib o'tamiz. Xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, yoqmagan bo'lsa, dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyga qoldiring. Kommentariyda qoldirishingiz biz uchun muhim. Biz qilgan xatoliklarni bilib o'tamiz yoki sizga qanday ma'lumot kerakligini bilib o'tamiz hamda sizni kommentingizga qarab turib, yozgan kommentingizga qarab biz video chiqarishga qaror qilamiz. Sizlar ko'p kutmay holda biz o'z videolarimizni boshladik. Qadrli do'stlar, battiga barcha boqilayotgan qo'ylarimiz, bo'g'oz qo'ylarimiz 1-2 kunda tug'adi, tug'ishga kelib qolgan qo'ylarimiz. Endi shunchaki bir yo'nalish tushuntirib o'tib ketaman. Bo'g'oz qo'yni boqayotganda shu narsaga e'tibor berib qo'yinglarki, qora holatda boqqaningiz yaxshiroq bo'ladi. Nimaga degan savol bor. Bo'g'oz qo'y ko'proq yurish kerak. Yurgan sari o'ziga qo'yilgan foyda bo'ladi. O'shuning uchun ham qorada boqiladi. Yemlanayotgan qo'ylarga keladigan bo'lsak, qo'chqorlarga endi joy qilib, har bittasiga 1 metr 130 ga 1.70 qilish kerak. Nimagaki ikkita qo'y sig'adigan bo'ladi o'shunda. Endi savollarga qaytaylik. Do'stlar, oxiriga e'tibor berish kerak. Keyin oxiri shu narsaga e'tibor qiladiki, qo'ylarimizning bo'ynini silib qo'ymaslikka, bo'yi sal baland pastroq ham bo'lib ketmasligi, sal balandroq ham bo'lib ketmasligi, o'rta me'yorda qo'yish kerak. Hozir bu qo'ylarimizning oxiri qancha qo'yildi deganingizda 25 30 santimetr balandroqqa qo'yilgan. Endi bo'g'oz qo'ydan foydani qanday qilamiz deydigan bo'lsalaring, bo'g'oz qo'ydi masalan o'zi umuman qo'y boqib daromad qilmoqchi bo'lgan akalarimizga hamma qo'yni boqishdan foyda bor. Qo'ziq boqishdan ham foyda bor, qo'chqor boqishdan ham foyda bor, sog'liq boqishdan ham, bo'g'oz qo'yni boqishdan ham foyda bor. Keling, men sizlarga hozir endi qo'y boqmoqchi bo'lgan birodarlarimizga, do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga, dindoshlarimizga ozgina ma'lumotni berib o'taman. Endi qo'y boqagan odamlarga biz bo'g'oz qo'ylar tavsiya qilamiz, chunki foyda qilish osonroq bo'ladi. Nima uchun, nima sababdan deydigan bo'lsangiz, qo'chqorlarni boqishda rejimga solib, kilosini kilosiga qilib boqishingiz kerak bo'ladi. Sog'liklarda unaqa emas, sog'liklarda o'sha bo'g'oz qo'ylarimizda ko'rib o'tganlaringdek ozginadan yemni tashab qo'yamiz. Yem tashaganimizda bu qo'ylarimiz bo'g'oz qo'ylarga unaqa yem berib yemlash kerak emas. Holatida qonnini to'q qilib ushlash kerak. Nima uchun? Oddiy misol, homilador ayolam bilsalaring tez-tezda ovqatlanadi. Qorni to'q turish kerak. O'shuning uchun ham tez-tezda ovqat berib, oz-ozdan. Unaqa ko'p yemaydi. Qo'chqor yegandaqa ko'p yemaydi. Ozgina yedi, lekin daromadi sizga boqqan qo'chqoringiz foydada bo'ladi. Endi bo'g'oz qo'ylarni olayotganimizda nimalarga e'tibor berish kerak? Bo'g'oz qo'ylarimizni iloji boricha oyoq qo'li uzun. Ko'zlarini oz yaqinlashtirib ko'rsataman. Ko'zlarining ichini ko'rib turibsizlar, qip-qizil turibdi. Ko'zini ichi qonga to'lib turgan bo'lishi kerak-da. Sog'lom qo'y bo'lishi kerak. Sog'lom qo'y ish ko'zidan bilib olinadi. Keyin ortiqcha qari qo'yni olmaslik kerak. Yosh qo'yni olish kerak, yoshini olish kerak. Ikkita tuqqan, bitta tuqqan, masalan, birinchi ikkinchi tug'ishi yoki uchinchi tug'ishi bo'ladigan bo'lsa, ashxoldagilari juda zo'r bo'ladi. Bolani ham zo'r beradi. Endi ularni boqishda asosan qo'qitmaslik kerak. Masalan, it bitta oldiga qo'yib, yo'lmasam, o'shunaqa holatlarga qo'qitmaslik, cho'chitmaslik holatiga ham yosh bolalarga ham e'tibor berish kerakki, shu qo'ylarimiz, bo'g'oz qo'ylar qo'qmaslik kerak. Endi bo'g'oz qo'ylarimizni aytdim, endi umuman qo'yxona qurishga e'tibor beramiz. Tagini aratopon bilan tashab qo'yish kerak. Aratopon bilan tashab qo'ysak, ko'rganlaringdek axlat qilishi bor, qo'ylarimiz siyishi bor. Aratopon o'ziga shimib olaveradi, hamda qurib hid xusham chiqmaydi. Endi tagiga e'tibor berganingizdan keyin bu oxirimizni ham ko'ryapsizlar. Shunday oxirlar, beton oxir latoy deymiz o'zi. Ashuni tavsiya qilib qolamiz. Bitta shlakoblok bilan g'ishtni o'rnatilgan ekan.
Endi siz qo'chqor olib keldingiz, ko'tarish kerak bo'lsa, shuni ko'tarib turtagi bitta g'ishtni qilib qo'ysiz, yana ozgina baland holatda bo'lib qolaveradi. Endi yoz kunida boqadiganlar bor. Ko'pincha yoz kunida olib boqaman deganlarga iltimos qilib qolardiki, salqinroq joyda harakatini qiling. Bo'g'oz qo'ylarimizga ham, qo'chqorlarimizga ham farqi yo'q. Salqin joy bo'lsa, qo'ylarimizga qulaylik bo'ladi. Nimagaki qo'ylarimiz issiqlik bo'lganini hisobiga issiq joyga chidamaydi. Qishki kunida farqi yo'q. Ortiqcha muzday bo'lmasligi kerak. Suv muzlamaydigan darajada bo'lsa, boqsiz bo'laveradi. Bu qo'y qishda chidaveradi, bemalol. Faqatgina o'sha yozgi kunida iloji bo'lsa, konditsionerli xonaga qo'yasizmi, konditsioner qo'yasizmi, yo'qmasam daraxt tagida salqin skvazni joyga qo'yilgan bo'lsa, tug'ishga yaqin qiynalmaydi ham, keyin qo'yimiz qanday desam bo'ladi, kasalan bo'lib, oftob ham dimam urib qolmaydi. Juda ko'pchilik bizdan so'rashadi, vaksinalar qanday bo'ladi, bularga qanday vaksinalar qilinishi kerak deydi. O'zi veterinarlarga hozir dorilar nomi esimda yo'q. Veterinarlar akalarimizga aytsalaring, o'zlari kelishadi. Birinchi o'rinda jigar qurutiga qilishadi. Keyin tashqi parazitlardan saqlagani dorilar sotishadi. Umuman endi qo'chqorlarga qanday ikollar qilinadi, qo'chqorlarga qanday ikollar qilinishi kerak desangiz, o'sha veterinar akamiz biladilar. Suvayni buzadigan dorimiz bor, o'sha beriladi. U ham ishtahasini ochadi. Ishtahasi ochiladi qo'ydi. O'sha vaksinalarni qilinishi shart. Endi bu tomonimiz raddon hisoblanadi. Mana ko'ruvchilaringiz mumkin. O'n bolachalari ham yotibdi. Bolasini ham berganini ko'ringlar mana. Juda zo'r bolani bergan. Dumbali nimagaki mana sog'liqlarimizni ham ko'ryapsizlar, oyoq qo'li uzun. Oyoq qo'li uzun sog'liqlar olingan. Bolasi ham o'shinga yarasha chiroyli qilingan. Bulimizda bolasini ozgina issiqroq joyda saqlashimiz kerak. O'shuning uchun ham yopiq joyda pivolari yopiq bitta xonaga saqlangan. Tuqqanlari bu tomonga olib qo'yiladi. Tug'moqchi bo'lganlari bu tomonda turadi. Ko'ruvchilaringiz mumkin. Adenni saqlash kerak. Nimagaki, bu tug'maganlar bolasini o'ldirib qo'yishi mumkin. O'shuni hisobiga adenni qilinadi. Endi iloji bo'lsa, bu qo'ylarni yemiga e'tibor berib, mana bularga ham yalama tuz berilar ekan, mana. Yalama tuzni hozir akamizdan qo'ylarga so'raymiz, nimaga yalama tuz berilishini. Aka, qo'ylarga yalama tuz berishdan maqsad nima? Yalama. Ularni shu ishtahasini ochadi, o'sha tillari bularda ham qiloq bo'lib qolmaydi, bir-birini junini yalaydi, boshqa bo'ladi. O'shani hisobiga o'sha yalama tuzda turadi qo'ylar. Eskitdan turadi bu yalama tuz. Eskitdan turadi yalama tuz. Demak, qo'ylar bir-birimizni bir-birini junini yeb qo'ymasligi kerak endi. Junini yeydi. Baribir yeydi o'shanda ham u. O'sha tuz o'shanga yara qilmasligi uchun, qiloq qilmasligi uchun o'sha tuz yalaydi, boshqalarni. Kerak, tishlab chaynab yeydi tuzni. Nafaqat yalaydi, tishlab yeydi ham. Tishlab ham yeydi. Endi qo'y boqishda nimalarga e'tibor berish kerak asosan? Shu qo'y boqishda ham shu tayini chirqillatib qo'ymaslik kerak. Tay xub quruq bo'lish kerak. Mana taylar xub quruq bo'lib turibdi. Tozalab, shupurib, aprika sepamiz. Quritib. Buni ham nihoyatda qo'y nozik bo'ladi. Veterinarlar buni ham ko'radi. Har nimada kelishib, kelganda vitaminini beradi, ikkolana qiladi vaksinalarini. Shu oyoqlarini bizinda yuvishadi. Bizinda maxsus o'zidan dorilari bor, vannadan o'tkazamiz. Har bitta qo'ydi ham, molni ham vannadan suv turadi, o'sha suvga dori qo'shiladi, bosib o'tishadi o'sha suvni. Tuyoqlarni oralariga kiradi o'sha suv. U veterinarlardan so'rasa, o'zlari aytadi. Veterinarlarimiz o'sha bizga biriktirilgan, o'sha har oyda 2 marta kelib xabar olishadi, qo'ydi molni chistovlarga qo'yilgan. Tog'ajon, katta rahmat bergan savollaringiz uchun, javoblaringiz uchun. Qadrli do'stlar, videomizda qandaydir xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, kommentariy yozib qoldiring. Biz o'sha xato kamchiliklarni to'ldirishga harakat qilamiz yoki qanday savollaringiz bor? Qanday savollar sizni qiynayapti?
komentariye kaldırsanız biz o şu savollarda cevap veririz ki hareket kılalım.